2026 Chevrolet Equinox yangi avlodi zamonaviy dizayn va ilg'or texnologiyalar bilan taqdim etiladi. Bu model oz segmentida muvozanatli qulaylik va samaradorlikni taklif qiladi. Old qismi keskin chiziqlar va yangilangan panjara bilan ajralib turadi. LED faralar esa tungi haydashda aniq ko'rinishni ta'minlaydi. Yon tomondan qaralganda aerodinamik shakl va silliq kuzov chiziqlari avtomobilga sportiv ko'rinish beradi. Orqa qismi esa zamonaviy stop chiroqlari bilan to'ldirilgan. Ichki makon keng va haydovchi hamda yo'lovchilar uchun maksimal qulaylikni ta'minlashga qaratilgan. Yumshoq materiallar, sifatli yigilish va ergonomik joylashuv uzoq safarlarda ham charchoqni kamaytiradi. Raqamli panel va katta sensorli displey haydovchiga barcha kerakli ma'lumotlarni tez va oson ko'rsatadi. Infotainment tizimi smartfon bilan to'liq moslashgan bo'lib, Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlanadi. Ovozni boshqarish funksiyasi orqali haydovchi qo'llarni ruldan uzmasdan ko'plab funksiyalarni boshqarishi mumkin. Dvigatel variantlari yoqilg'i tejamkorligi va yetarli quvvatni uyg'unlashtiradi. Bu esa shahar va trassa sharoitida optimal ishlashni ta'minlaydi. Avtomatik uzatmalar qutisi silliq almashuvni ta'minlab, haydashni yanada yoqimli qiladi. To'liq gildirakdan tortish tizimi esa qiyin yo'l sharoitlarida ishonchni oshiradi. Xavfsizlik tizimlari orasida adaptiv cruise nazorati, yo'l chizigini saqlash yordamchisi va favqulodda tormozlash funksiyasi mavjud bo'lib, ular haydovchi va yo'lovchilarni maksimal darajada himoya qiladi. Kamera va sensorlar yordamida parkovka qilish ancha osonlashadi. Bagaj hajmi keng bo'lib, kundalik ehtiyojlar va sayohatlar uchun yetarli joy taklif qiladi. Orqa o'rindiqlar buklanganda yanada katta yuk maydoni hosil bo'ladi. Yonilg'i samaradorligi ushbu modelning asosiy ustunliklaridan biri bo'lib, uzoq masofalarda kamroq yoqilg'i sarflaydi. Shovqin izolyatsiyasi yaxshilanganligi sababli salon ichida sokin muhit yaratiladi. Rul boshqaruvi aniq va tez.